Hello YouTube ahli do'stlar, sizlar bilan men o'sha Veko va bugungi bu meni yangi YouTube kanalim do'stlar. Bu YouTube kanalni anchadan beri ochish orzu qilayotgandim, ya'ni FK Mobile o'yinida YouTube kanal ochish. Bu menga bu o'yin juda ham yoqadi, shuning uchun bu anaqada ham sohada ham YouTube kanal ochdim. Sizlar iloji boricha qo'llab-quvvatlab qo'yinglar, Veko Minecraft kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Unda men bugun 3000 ta olmos yig'aman va 2000 ta olmos yig'ib pak ochaman bolalar. Bu pakimizda kim tushishini bo'lsa o'zim ham bilmayman hali. Iloji boricha 106 ga 106 dan kattaroq tushirishga harakat qilaman, lekin meniki omadim uncha yaxshi emas. Короче, hop, klubimni birinchi obzor qilaman. Uncha zo'r emas, A5-6. Hop, LVda Smolarek, 103 anaqa hujumda Budimir, PVda Laborde, hop, CZda Dejan, hop, Sapda Snejider, hop, CPda 106 Beckham, hop, LZda Nudo Tarves, hop, CZda Holles, Vartada 106 Rulli, hop, 106 CZda 106 Buongirone, bir balo xullas, короче, men tilim kelishmadi. 102 PZ Rodine, Rodine to'g'rirog'i. И mana bitta Vanaken bor. Короче, bolalar, bugun biza open pack qilmaymiz. Ishonmanglar deyman. Bugungi maqsadimiz bizani pack ochish. Shuning uchun ham orqadan qolgan hamma anaqa o'yinlarda yutib chiqishim kerak. Hop, bular hammasi yutib chiqqanmiz. Hozir endi men bilan o'yinga kiramiz. Eng yomon ko'rgan klubim bor, mana shu o'ynayotganim. Qarshi o'ynayotganim, o'zimni klubimni yaxshi ko'raman. Lamine Yamal, Mbappe, Xavi, Fernando Hierro, Casillas, Ronaldinho. Eng yaxshi ko'rgan futbolistim Ronaldinhoda o'zi bor. Hop, o'yinga kiryapti. Biz угловой tepar ekanmiz. Hop. Hozir ichiga tepish ne variant, bularning sostafi juda ham kuchli. Pushka tepdim, o'xshamay qoldi bale. Hop, kopto oludimi? Qani kimga shtraf? Yo'q, hech nima qilmadim. Hech nima qilmadim. Qani endi menga shtraf? Mana videoga o'tiribman, mana dabdalamni chiqarib tashlabdi yerga yiqitib. FIFA o'zi mana shunaqa. Yordam bermaydi. Paklarda bo'lsa botski o'yinchilarni tushiradi. Hozir kopdan olib qo'yaman. Olib qo'ydik. Endi hujumga. Orqaga tortib, pas va bu yoqdan voy ey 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 ey. Toshga tepsam gol bo'lardi, lekin mash. Cho'zib o'tirmasdan olamizda tepamiz. Bilan nima gol bo'lmayapti? Omadmi bu? Vardasida botski odam turibdi o'nani. Lekin gol urib bo'lmaydi. Bor. Kopto yana menda. Yugur yetasan. Gol urolmayman, bunaqada hozir yutqizsam kerak. Hop. Chiq varta. Yo, 106 nima aytganini qilmaydi bu. Turolmaydi. Hop. Voy bale, uchidagi udar pas berdi olmanman. Qayta. Nima chiqib yotdi endi bu? Bale, asabim buzadi. Yutqizdim bo'ldi. Yutib olmaydi bunaqa. Срочно 3 ta gol urib ketish bo'lmaydi bu sostavga. Oxir kattani. Bala. Короче, bu mani ishim emas, xullas buni o'ynamayman endi. Bo'ldi, har bittasini bittada o'ynab chiqamiz, agar o'xshamasa qayta o'ynab o'tirmaymiz, chunki vaqtimiz ekan. Hozir mana shunday bitta almazligi bo'lishi kerak edi mana shu yerda. Mana Unitedga qarshi. Beckenbauer, Luka hammasi menda bo'lganda ammo. Lekin iloji yo'q. Faqat bitta eng yaxshi o'yinchim 111 Snitch bir balo edi. Esimda yo'q ismi. Ana markazda kamda turibdi inglizchasiga, chapda turibdi anaqasiga, ruschasiga. Somsaga uchmang, bratim, somsaga uchmang. Katta orqaga. Ya qani shtraf menga, qani shtraf. Qani shtraf FIFA, qani. Adolatsizlik FIFAda nomer 1. Qani nima endi? Menga shtraf ber. Hech nima qilmasam, menga shtraf ber. Ay, shtraf emas ekan, ofsayd ekan. O, burchadiga pas beraylik. Ha, bu bunga kopta ololmaydi bu sostav. Bile. Bale. Vardan tumshug'im tegdi koptoliga, tutolmaydi buni. 7 minut bo'ldi, 15 minutdan ko'p video qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun tezroq yutishim kerak edi. Open pack qilishim kerak. Qochma, open pack qilishim kerak. Yo'qolma, open pack qilishim kerak. Ikkalasi ikki tomondan. Shtraf bermaydigan nomard FIFA. Balol. Короче, bo'ldi, yutaman, men yutaman, Qo'shib bermaydi mana buni, vaqtni ham bile. Lekin uli yutqizayotganda qo'shib beradi. FIFA xarib. Yutaman mana shu safar hozir. Undan o'tdi, mendan emas. Bale, FIFA qiz bola ishini qotdi. Qanaqasiga? Bu safar men teganim ham yo'q. Bo'ldi, 111 eng yaxshi o'yinchi bilan ketdimman. Orqaga olsa Qanaqa olib qo'yapti bu tvorojnilar? Mas. Oyoq qiyshiq ekan buni. Ozgina qoldi, ozgina qoldi. Xo'p, pas. Voy, to'g'ri ekan. Kallangga sani. Ambulatoriyaga admin qilaman hozir, bitta gol qo'yib bo'laman. Ozgina, ya, ozgina qoldi. Bola somsachi bo'ladi, qiz boyvachcha bo'ladi. Shuni ko'rganmisizlar, ana aytadi. Qiz somsachi, yo bola somsachi bo'ladi, qiz boyvachcha bo'ladi. Qiz bolaga erga tegadi. Sekin o'chir ovozga ikkita somsa solib bersa, vallahi aka tandir ichiga tushib ketgandan keyin anu somsa solib beradigan odam aytadi, bola ambulatoriyaga admin bo'ladi deydi. Ona na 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 sani. Ona na na bo'lmay. Ona na bo'lgan, ona na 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 bo'lib ketgur. Voy, mana asal gul deb mashina aytadi-da, boshqa nimani aytadi? Tursun hali. Lekin hali xursand bo'lishga vaqtli, hali vaqt juda ham ko'p. Haddan ziyod ko'p. O'shanga hozir ularda ham imkoniyat bor. Gol urib qo'yishga va himoya ham hali zaif, chunki 106, 107 lar yo'q hali. Hozir nima dedim? 106, 107 lar yo'q dedim. Hali gapim tugatib bo'lmadi, ular zashtiga kirib keldi уже. Nima qilyapti bu? Nima qilyapti bu endi? Eplab pas bera olmaydi bu harflar. Bas. Qo'limni qirsilataman bir minut. Bo'ldi. Keyin 4-3 taym boshlandi, короче. Yaxshi, oyog'ini sindiraman. Ye, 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 ye. Aka shoshilmang. Qo'y, ozgina qoldi-ya. Cho'chib ketdim mana. Vaqt cho'zamiz bo'ldi, hozir 10 yutqizib qo'ysak, mingta almazdan quruq qolsak. Bo'lmaydi unaqasi. Bo'lmay ketadi. Voy, bu video 14 minut bo'libdi, bo'ldi. 15 minutdan ko'p video qo'yib bo'lmaydi meni kanalimda hali. Chunki bu birinchi videoyim, shuning uchun 20 sekund vaqtimiz qoldi. Davay, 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 davay. Uzr bolalar, bu videoda open back qila olmas ekanman. Keyingi videoda xudo xolisa Open Pack'ni eng asovchi qurolini ko'rsatamiz. Ambulatoriyaga qilib tashlaymiz. Xayr, sog' omon bo'linglar, kanalga obuna bo'linglar.